Assalomu alaykum do'stlar. Ertangiz xayrli bo'lsin. Albatta bizlar bu ertang bilan Badaxshon viloyatida aylanyapmiz, ko'ryapmiz tabiatlarni va bu yerga meni bir narsa ta'jibga qoldirdiki do'stlar, ko'ringlar bu tog'lik, bu tog'ga hamma tosh bor, ammo bu toshning o'rtasidan bir daraxt chiqibdi. Bu ham gul qilib turibdi. Ko'ringlar do'stlar, mashalloh. İnşallah degan barnomalarimizning ham davomlari bor do'stlar. Va bu ham Badaxshon viloyati hamma madanlik va buning tog'larning taki hamma madandan to'la tasbit bo'lgan yog' Afg'onistonning va qochoqchilar tomonidan olinyapti. Bu ham shu madanga ishlayotgan yigitlar, Badaxshonlik yigitlar, ko'ringlar do'stlar. Bular shu madanchilar. İşleri ham xeyli qiyin ham ekan, yana ham degan bularning ham kori bor. Maqsad shu, magar bizlar buni ko'p tavsiya qilmaymiz, chunki vatanimiz Afg'onistonning taqriban 90% madanlari qochoqchilar qo'ldan ketyapti. Umid qilamiz bular ham bir qaytarilsa, u davlatga tomonidan ish berilsa bularga. Ketdik do'stlar, xudoyorlaringiz.